Genelde de henüz bir lirada. Kaçı gibi ne yapacak ki? Buluyor diye genelde. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun Farg'ona avtomobil bozoriga keldik. Qo'limizdan kelgancha sizlar uchun videorolikni taqdim etyapmiz. Albatta, hozirgi kunga nisbatan mashina narxi ozgina qimmat, lekin shunga qaramasdan variantga so'rashga qo'limizdan kelgancha harakat qildik, lekin odamlar o'zlari ham variantga beradiganlar juda ham kamayib ketdi. Lekin qo'limizdan kelgancha albatta variant borlardi, chiqarib berishga harakat qildik. Damazdan ko'proq so'ragan obunachilarimiz uchun e'tiborlaringizga Damazni ko'proq olishga harakat qildim. Yo'qsa iltimos sizlardan like tugmasini bosishni unutmang. Keyingi Qo'qon avtomobil bozorida yana ham bundan ko'proq videoliklarni tayyorlashda davom etamiz. Demak, hozircha videoligimizni boshladik. Sizlarga ma'qul keladi degan umiddamiz. 2011-yilda ishlab chiqarilgan Spark'imiz. Kraskasi bormi aka? Kraskasi old kapotda to'rt qanotda. Old kapotda? Keyin orqa ikkala qanotda, ikki tomonda ham, qanot. Ha? Narigi tomonida ham xullas kraskasi bor ekan. Balonlar tishlari yaxshi. Xullas balonlari yaxshi qolibdi ekan. 15 diskka balonmi? 15 diskka balon. Qaysi 3? Mana. Endi motorlar birinchi yuzga da o'rtoqlar. ABS sistemasi, metani bor. Meji geldi. Mana endi o'sha paytda ulas qizil chiqqan o'rtoqlar mana zavod tushib yashib kelar ham ulas. Qizil bo'lgan. Probegimiz 308 ming hozircha bosib o'tgan yo'li bo'libdi mana. Probeg 308 ming. Holatini ko'rsatib o'tyapman bir boshdan. Chixol poliga keladigan bo'lsa, chixol polik zavod tushgan. Polik zavod tushgan ekan, chixol qilingan. Mana orqa salonlar. Xo'p, yaxshi. Cho'lendaki. Ochilmadi-yu. Mana temir metani o'rtalar ko'rib turibsizlar, mana temir metani bor. 3 litrlik kraska dedik. Nechta pul bo'lar ekan buni? 4,5 ming kami bor-a? 4,5 mingdan so'layapti. Kami bor. Avtor rasxati yo'qmi motori? Yo'q. Avtor rasxati yo'q. 4,5 ming kami bor. Variant barterga kreditga qo'yib beraveramiz. Bankka? Bankka. Bankka kreditga qo'yib beriladi. Nimachi, generaldanis beraverasizmi? Beraveramiz. Generaldanis beriladi. Bo'ldi, nomeringizni aytib olasiz bo'lsa, nechchilik? 91-lik. 91-lik? 115. 115. 46 40. 46 40. Nechchida keldingiz? 2011-yil, a? 2011-yilda ishlab chiqarilgan stalnoy rang svetda. Mana motori holat o'rtoqlar. Kondisioner. Kim bu? İkinci payısı. İkinci payısı. Kondisioneri var. Metan koyulgen. Yine gazları var eken. Kraska katı da var eken bunu. Kaputta değil gen. O yan ne abi? Siz o gen izde. Aş kaputta değil gen. Siz kraska tekiz gen iz yok ha? Aş oldu da değil gen. Ha, petno değil gen bu gen. Kol değil mi az ha? Oldu kaputta petno var değil gen eken. Ulas o genlerde de. Lekin siz o gen izden eken. Kraska bugün joyu çıkmadı. Kraska kıyan iz yok. Değil mi? Yaxshi ko'rsatib o'tiringlar sizlarga o'rtoqlar. Mana balonlarning holati, signalizatsiyasi bor ekan. Polik chixoli bo'lgan ekan. Kalit ochib olish to'g'ri? 260 ming probeg bo'libdi. Hozircha bosib o'tgan yo'li. Tak, orqa ochildimi? Ochildi. Mana temir metan 75-talik. Zapaska yo'qmi uyda aka? Bor, bor. Bormi zapaska? Bor-a? Zapaskasi bor. Qayerdagi mashina o'zi? Mashina. Quvaniki davaymiz. Ha, quvaniki. Xo'p, necha pul puli? 4,5 mingdan tushib beramiz. 4,5 mingdan so'layapti, tushib berar ekanmiz. Xullas, kami bor ekan. Endi petnos naydi bitim o'rtoqlar. Metani temir ekan. Mashina endi generalni davlat yana berishveradimi aka? Ha, siz o'zingiz haydab yurgan mashina lekin ko'rmaganman. Nomi yotsa ekan ko'rganman. Ha, bo'ldi, bo'ldi. 4,5 dan tushib beramiz. Demak, variant bater qilmasiz aka, dehqonodan siz endi. Naq pulga. Nomeringizni aytib oling. 99-lik 809 60 46. Sparkimiz 2014-15. Xullas 15 birga
Tez pasportda 14 shunaqami? Tez pasportda 14 yozilgan, mashinaning o'zi 15. Kraskasi. Oldi kapot. Ash kapotda o'zida. Ash kapotda o'zida kirilada yo'q. Yo'q. Bitta detal, xullas oldi kapotda o'zida kraskasi bor ekan, qolgan joylarda yo'q. Sagadiski. Balonlar yaxshi, yangi holatda. Keyin signalizatsiyasi bor ekan mejigara. Mana salonlarga ko'rsatib o'tadigan bo'lsa, o'rtoqlar. Polik chixoli, ikkovi ham, xullas poligi ham, chixoli ham. Qalis? 75 talik gaz bo'ladi. Temir metani? 75 talik temir metani bor. Probegimiz tak. 241 ming hozircha bosib o'tgan yo'li probegi bo'pti. Skori chay qo'yilgan ekan, keyin torpedaga chixol. Pozitsiyamiz 2-chi pozitsiya. Yaxshi. Poligi bo'lgan ekan. Xo'p. Endi bir orqasini ham ko'rsatib beraman. Aka sen qo'llab turasan. Yo'q, bo'lmasa mard. Mana 75 talik temir metani. Zapaskasi bormi ekan endi? Zapaskasi bor ekan. Yaxshi. Nech pul deysiz aka pulini endi? 6000 deb beramiz. 6000. Kami bor. Deflektorlar ham qo'yilgan ekan, ko'rsatdim, ko'rdingmi? 6000 dan tushib beramiz. Chiqim yo'q mashina. Generalni davernis? Hamma yo'q. Beraveramiz, a? Dokumentdan muammo yo'q, general davernisgacha beriladi. Nimachi? Variant barter. Ozmoz variant. Variant qilib berasiz, ozmoz. Barter ham bor. Uncha-munchasini variant qilib beraverasiz. Oldindan qancha bersa qilib berasiz, aka? 1-2 ming variant pul ham. Ha, 1-2 minggacha variant qilib berasiz. Hech bo'lmasa sizga 4 ming pul berish kerak, shunaqami? Bo'ldi. Nomeringizni aytib oling, nechilik? 99lik. 99lik? 974. 974. 26 27. 26 27. Mhm. 13 mida aka? 2013-yilda ishlab chiqarilgan Matizimiz. Konditsionerli ekan bu, mana konditsioner bor ekan. Biz gidalik ham, konditsioner ham bor. Yevro varianti, motor yevro. Metan qo'yilgan temir. Ha? Temir metan bor. Kraska qatida bor ekan-ku buni, yo'qmi? Orqa eshigi bilan kapotida bor. Mashin eshigi bilan kapotda. Oldi kapotda ikkita detallik kraskasi bor ekan. Mana shu eshik, keyin oldi kapotda kraskasi bor. Qolgan joylarda yo'q. X varianti 156 ming probeg bo'pti, bosib o'tgan yo'li. Mana polik chixoli, chixol zavodskoy poli qilingan. Hozir orqasini mana ko'rsatib o'taman boshdan. Chiqib ketadigan narsa yo'qmi? Kalpaklari bor ekan o'zi. Zapaskalari hali anchadan beri tushmayapti shekilli, bu chang bo'lib ketdi mana zapaskalari ham. Ammo lekin tishlari yaxshi holatda turibdi. Mana temir metani 65 talik. Xo'p, endi buni balonlarning holati mana. Balonlarni ko'rib turibsizlar. Yaxshi. Mana narsa. 7000 gami kim oldi? Mashina chiqqilapti, u miyasida. Mashindan chiqdi, boshini topdi. Mashina o'zini almashtirgandan keyin oldi. Gazda yurmay qolaverdim aka. Oti. Puli nechi bo'lak? 4200 dan olib beramiz. 4200 kami bor, a? 4200 dan tushib berar ekanmiz. Xo'p. Nimachi aka? 5000. 12. Variant barter qilasizmi? Nima qilib beramiz? Generalni beramiz, bank beramiz. Bank beramiz. Barter qilmaysizmi mashinaga? Barter bo'laveradi. Barter bo'laveradi. Bo'ldi, xo'p. Telefon nomerini aytasizmi siz? 90lik 534 534 0420. 0420. Generalni davlatimiz beraveramiz. Beraveramiz. Bo'ldi. Matiz Best o'rtalar 2016. 2016'nın oxiri, xullas 16-yilda ishlab chiqarilgan Matiz Best. Varianti ham bor ekan, kelishamiz ekan variantga ham. Saka diskida balonlari yangi holatda, balonlari ham normal holatda. Kraska yo'qmi aka? Bormi? Polik chixol. Chixol bo'lgan polik zavodskoy. Probegimiz qancha bo'ldi probeg? Kraskasi bor uchun variant beramiz. Kapot qanotida. Kapot bilan qanotda? 31 ming. 31 ming yuribdi xolos. Kapot bilan qanotda. O'ng qanotmi? O'ng tomon qanot bilan oldi kapotda. Tonirovka orqalar, temir metan, zapaskalari xolos yaxshi qilib turibdi-ku. Metani ham yangi. 31 ming yuribdi xolos. Variantga qanaqa qilamiz aka buni endi? 2 mingga kelishamiz. 2 ming berasizmi? Kelishamiz. Kelishamiz-a? 2 ming berasizlar, qolgani kelishiladi.
Kaç geçe? Müddetin kaç geçe kabul edersin? Bir yıl geçe kabul olursa? Bir yıl geçe kabul olamaz deyken? Aha. Bana bizi bahçe öğleniyem ulas. Bizim durdurlar. Ulaslar bizi koruyup gider. Kim yürüdü? Kim yürüdü? Tekşir oğlu var abi. Oldu. Nahtiye neç bile ki? Neç bile? Neç bile şu bile abi? Nahtiye. Nahtiye. Narka anıq da. Şükürler seçtikten. Çünkü biz bunu. Varyantlı. Kımmat tarafı tutma oldu bizde. Aha. Oldu. Oldu. Nahtiye 46 gibi verelim. 46 gibi verelim. Olmasa varyant ki 2000 verişerdik. O kendini oyge böyle verirse. Bir yıl oy. Numerde eti var emin misin? Neçili? 91 li. 147. 77-57. General ne verir orası? Prastoy verir. Prastoy. Davranası verirler. Variyantı olsa prastoy verir. Yani nakti alıyor diyen olsa general ne verir orası? 90 mı? 90 mı? Ha doğru. 30 alışı olurken bunu. 2010 yılda işlem çıkarılırken maddi sorugan abunacılarınız için yılı 2010 yıl. Kraskası? Kraskası o kanat vardı. Zaynlan yapıyordu. Haa, udar yok. Şu güllegen coylarına sepilirken ha? Kanot da? Eşidi açı? Yok, eşidi yok. Eşidi yok. Orka kanot da? Vatsızlar da. Aş, kalinkede olsa giriyor. Aş, değil mi? Ulas şu ünce ünce zaynlegen coylarına sepilirken. Yakşı. Kanca bir 15% 20% da sepil oranı? Naka. Balonlarını halatı bana götürürsüler. Şimdi problem yemez. Otur oraya, otur oraya. 332 bin. KGNS'ci 332 bin bu kaptı da 1-2 gün görgendirsin olsa. Tarpide geç çikol. Polik çikol gelediğin olsa çikol bugün polik gözünde zavar çıkıyor polik ayağı değil. Yakşı. Allah'ını. Ha? Vadi medyada. Kalon keler. Piyaner. Bana. Demir metan. Zabaskiyası yok mu yudaki? Ha, zabaski yok. Hop. Neç bildi yaş bunun yanında? 3700'den düşübeliyemiz. 3700 nasıl oluyordu? Geliştire belirken biz. Generalini de veriniz? Veriniz. Bir oranınızı? Bayram zor. Aftolye miydi? Yok yok. Masla vasfotu yok. Yok yok. Böyle hop. Generalini de veriniz bir oranken biz. Maşta kim namı da özünüz namı isen? Hatta Eken namı. Ha, Eken namlardı. Ne maçı ya ki? Variant barter kim İslam'a bu arada? Barter var, variant. Barter kılır orası maçta ki. Lakin variant yok. Yani 500-600 yetmiyor olsa bir ay içi gel, ona ilk öneti var. Oğlu telefon numarada ait oraya ki ne için? 99. 922. 922. 97-99. 97-99. Bana bu şeyin tıramız ortalama. GCV. Delfin Sivit dediğimiz yani de. Sizin listeleri bilen. Mana balonlarning holati. Oqtaga ketchagini topa olmay ketyapti aka. O'zingiz ishlay yaxshimi? Ishlayapti. Sevmasiz. O'zingiz yo'q ekansiz. Nechinchi yil aka bu? 2014. 14-yil. 1 euro avtomat. 1 euro avtomat. Kraska bormi yo'qmi? Kanatda CDX-da petnosi bor. Ha. Mana shu yerdan shunday petnosi. Mana shu yerda petnosi bor ekan, bo'ldi. Mana shu yerda o'zida petnosi bor ekan, qolgan joylar toza 2014 yilda ishlab chiqarilgan 1 euro avtomat. Akademiya gaz. 4-pakli na gaz. Signalizatsiya mejigar. 4-pakli gazi bor o'rtoqlar, chexol bo'lib keladigan bo'lsang mana chexol bo'lgan polik o'zining zavodskoyi. Sidina Bagrivatel bor ekan mana, Sidina Bagrivatellar. Probegimiz. Xo'p. 192 ming bo'libdi probeg. Hozircha bosib o'tgan yo'li 192 ming. 4-pakli dedik, injektorli gaz. Ochiq aka. Hop, mana temir metan. Zabaskalari joyida, davlat bola guruchlari ham narsasi bor. Yaxshi. Mana endi oldindan ko'rsatib o'tsak, 4-pakli mana gazlari, injektorlari. Xolos. Yaxshi, bitta petnosi bor xolos. 14-yil nechta bilan vaqt ekan bu? 8300 dan tushib beramiz. 8300. Kami bor ekan, 8300 dan tushib berar ekanmiz. Nimagacha? Böyle bir variant nasıl? 1-2 oygeçe variant imkaniyatı var. Generalini de veriniz bir oranınız. Bir oranınız. Dekim en tam ama yok oyken. Dolayısıyla ki variant gibi dediğimiz 2-3 oygeçe imkaniyatı var. Nahtki 8300'den şüphelenmiş. Telefon numaramız neçelik? 91'li. 685. 65-55. 65-55 rakamı. Çıkıyor dostlar. Hop, jentramız 17-18 izmeki. 17-18 izmeki.
Tepasi bitta 18 va mashina 18, tepasi bitta 17, shunaqami? Dekabrda olingan. Ha, bo'ldi. 4-paketli injektorligiz, ABS sistema, xullas konditsioneri bor. Pozitsiya 3mi? 3-chi pozitsiya. Kraska toza. Umuman kraskasi yo'q, toza. Balonlarning holati yaxshi, mana sakadiskada signalizatsiyasi bor, mejiger. Avtomatik ro'pka, chuxul poliklari, zavodskoy. Mana avtomat, audio tizimi o'ziniki, zadniy kamera. 4-chi pakelayna dedik. Qancha yurdagi? 57 ming probek bo'ldi. Hozircha bosib o'tgan yo'li. Mana temir metan. Nafasga namkrat balon kulishlari, hamma narsasi bor. Bu tomoni bilan bir ko'rsatib qo'yaylik endi. Mana. Zapaskalar hali tushib yo'q ekan o'rtoqlar. Namkrat balon kulishlari ham tegilmagan. Yaxshi. Nech ming pul ekan? 11 yarimdan tushib beramizmi? Chekamiz. Ha, 11 yarim ming narsulyapti, ozgina kami bor ekan. Nimachi? Variant barter qilmaysizmi bor? Barter mashinani kelsak. Ha, barterga imkoniyati bor. Variant yo'q. Barterga imkoniyati bor ekan, variantki yo'q. Davernis bankga beriladi. Ha, 2-3 ming yetmay qolsa bankga qo'yib beriladi. Generalni davernis beriladi. Bo'ldi. Nomeringizni aytib oling, 90-li 232 93 raqamiga aloqaga chiqurasizlar. Generalni davernis beramiz. 2-3 ming yetmay qolsa bankga qo'yib beramiz. Yoki bo'lmasa naqd pulga. Barter mashinani ko'rsa, ma'qul kelsa almashtiraveramiz. Bo'ldi. Nech pul qilishdagi, nech pulga bermadingiz? Ko'proq variant. Variant so'rashyaptimi hozir? 11 gacha beramiz. Bo'ldi, xo'p. Jentra so'raganlarga o'rtalar, mana qora rangdagi jentramiz. Amerikaga faralari qo'yib qo'yilgan ekan mana. Nechinchi yil ekan? 2020 yil. 2000 yilda olasizmi? 2000 bo'libdi xolos probegi. Balonlari ham yangi, sakadiskada o'rdoqlar. Signalizatsiya ejigar. 3-chi pozitsiya lyukli, mana lyuklari bor. Yaxshi, toza mashina o'rtoqlar. Chuxul poliklarigacha xullas zavodskoy rezinga tashlanibdi mana. Avtomat. Audio sistemalar, ular magnitofonlar ham o'zining zavodskoy magnitofoni. 2600 km hozircha probeg bo'libdi. Hech qancha yurgi yo'q ekan. Hali gaz ham tushgan yo'q bo'lsa kerak, menimcha. Registratormi? Ha, mana $50lik. Ular hozirgi kunda $50 atrofida turibdi mana video registratorlar mana. Yaxshi. Mana motorning holatini ham ko'rib turibsizlar. Mashina xullas endigina 2000 yurda xolos, 2600 km probek bo'libdi. 3-chi pozitsiya toza mashina. Xo'p, hozir orqalarini ham ko'rsatib o'taman. Bitta ikkita xullas navrotlar qo'shilib turdilar. Fara, video registrator, signalizatsiya. Oldi ham amerikanka fara. Xullas navrotlari bor. Zapaskalar mana hali tushga yo'q. Mana. Ultra, aytdim. Tarifovka qilinibdi orqalar, ha? Yaxshi. Nech pul deyapsiz aka endi buni? 14.5. 8ga chiqqan platin bo'lgan. Ha, bu zavodskoy, ha? Ha, zavodskoy. Bo'ldi, xo'p. 14.5 dan tushib beramizmi? Ozgina. Ozgina. 14.5 ming narx bo'lyapti, ozgina tushib berar ekanmiz. Nimachi? Mashina berga. 002 ga generalni davernis beraveramiz. Bo'ldi. Nimachi? Bo'lib berish, nima, hali barter mashinaga bunaqa narsalar yo'qmi? Bank. Bankga qo'yib beraverasiz. Bankga qo'yib beraveradi. Asosiysi, ulas 002 ga generalni davernis beraveramiz. 14.5 dan tushib beramiz, kami bor. Telefon nomeri nechilik aka? 98 li. 809. 55 57. 2019 yilda ishlab chiqarilgan bunisi, mana dangi oq svetda. Toza. Toza. Umuman kraskasi yo'q. 3-chi pozitsiya avtomat bu ham o'rtoqlar mana. Balonlari yangi, sakadiskada. Lyukli avtomat. Chuxul poliklarigacha buni hamma yo'q, ular salonni ichida zavodskoy. Qo'shimcha narsalar qo'yilgan yo'q ekan. Zavoddan chiqqan holatda turibdi ekan salon. 15400 km yurdi hozircha. Bosib o'tgan yo'llar. Sidrava granitlar bor ekan bu. Ha, tarifovkaga ruxsatnomasi ham bor, ha? Tarifovka qilingan ekan, ruxsatnomasigacha bir oy bo'libdi. Endi hali
ancha bormalar to'lashga yana yili to'lov rasmlariga tanqirga ruxsatnomalargacha bor ekan mana bilgansan 19-yil. Zapaskalar hali tushgani yo'q ekan. Damgrad balon kulishlari xullas joyida mana balon kulishi mana damgradi. Xo'p. Endi buni narxini so'rab ko'rsak, endi necha pulga berishar ekan mana. Biz zavod shukur boshida ekan, hamma yo'q mana. Tanirovka qo'ydik, zo'r qilib. Aka, bu necha pul bu narsa? Puli 13 mingdan tushiradi. Bunisi 13 mingdan tushib berilar ekan. Generalda bunisi beraveramiz, ha? Generalda bunisi berilaveradi, variant batareya yo'q. Bankka qo'yib berilaveradi. 13 mingdan tushib beramiz. 98 dedingizmi? 98 809 55 57. Mana shu raqamga chiqib ko'rsanglar, generalni davinasi beramiz. Bank xolislar ham bankga qo'yib beraveramiz. Bankga qo'yib beraveradi ekan. Mana bu kobultimiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan 4-pozitsiya avtomat kerupka. 4-pokoleniya injektorli gaz, ABS tizimli tormoz, konditsioner, xullas hamma narsasi bor. Buni bitta ozgina ana shu karnizda klassikasi bor ekan. Mana shu karnizda klassika bor ekan, mana shu pastda. Qolgan joylarda, tepalarda, bu tomonlarda klassika joyi yo'q. Saka diskida balonlarni holati yaxshi. Balon yangi yumshoq bo'ldi. Nimada tepa tomonda klassika yo'q, bitta karniz o'zida aka. Qolgan hamma joylari to'zdi. Signalizatsiya, mejigar. Mana polik chixoli. Xullas, poligi ham, chixoli ham, ikkovi ham bor. Probegimiz 97000 probeg bo'pti. Hozircha bosib o'tgan yo'li. Rol ko'tarilib tushadi bularda. Avtomat mana. Magnetofon o'ziniki, torpedaga chixol. Xullas, signalizatsiya. Bu qo'yilgan mana shu narsalar. Metani xullas temir o'rtoqlar. Zapaskalar. Zapaskalari damgrad balon kulishlari xullas tortqilarigacha hamma narsasi turibdi. 90 talya bular aka temir. 90. 15 shumka bo'lgan. Shumka ham bo'lgan. Gap yo'q. Xo'p, necha pul deysiz aka pulini? 8700 kami bor. 8700 dan tushib beramiz, ha? 8700 narx urilyapti, kami bor, tushib berar ekanmiz. Variant barter qilmaysizmi bor? Yo'q. Faqat naqd pulga sotiladi. Variant barteri yo'q. General necha beraverasiz? Gen beradilar. Generalni davinasiz beriladi. Hop, telefon nomeringizni aytib olay, kim? 99. 99li? 392. 392. 7189. 7189. Qancha bermadingiz aka? Naqd qilishdimi yo'q qilishga yo'qmi? 82. 82 ga bermadingizmi? Demak 82 dan tepada bitar ekanda. Ha, 8200 ga berilmadi, undan tepaga ozgina qo'shilsa, xullas berilar ekan. Xo'p, o'rtoqlar kobultimiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Buni bitta detallik klassikasi bor ekan. Mana shu oldi o'ng qanotda klassikasi bor, qolgan joylari toza. Bitta detalli o'zida klassikasi bor. Bu ham 4-pokoleniya injektorli, ABS tizimi, konditsioner, hamma narsasi bor ekan. Xullas 2-3 qilib qo'ygan. Ha, 2-pokoleniyasi 3 qilingan polni, ha? Mana balonlarning holati yaxshi. Mana 3-chi paysida bilasizlar, nikel bo'ladi mana bu joylar. Jens ko'richada ham nikel, mana bu iPhone qirg'oqlari, mana shular xullas nikel bo'ladi. 185 ming hozircha bosib o'tgan yo'li probegi bo'pti. Chixol poliga keladigan bo'lsak, chixoli bo'lgan, polig zavodga ko'riklar tashlanib qo'yilgan. Yaxshi. 90 talik temir metana 90 talik. Xo'p, aka. Ne, yonidami deb? Pastamiga nima topa olmadim men. Mana shunga ham bo'lgan ekan-a orqalar. Zapaskalar bor, temir metan 90 talik. Necha pul puli buni? 2015 bitta klassikasi bor, bitta detallar. Bitta klassika. Bitta yangi balon ham. 8 mingdan tushib beramiz. 8 ming kami bor. 2015 8 mingdan tushib berar ekanmiz. Ana shu qanotda o'zida klassikasi bor dedik. Qolgan joylari toza. Polni salonlar 3 qilib qo'yilgan mana. Orqalardan chixol puli bor. Buni ham varianti generalda berasiz beraveramiz. Varianti o'sha 1-2 oygami? 1-2 oyga qilib beraveramiz. 1-2 oygacha varianti imkoniyati bor. Generalda berasiz beraveramiz. Xo'p, 91lik kodi bilan 685 65 55 raqamiga chiqib o'rasizlar. Xullas, kelishilgan holatda 8000 dan naqdga tushib beriladi.
Xo'p, o'rtoqlar, mana boshladik. Next 2dan 2015 yilda ishlab chiqarilgan toza lüks konditsioner, mana konditsioner ham, gidravlikasi ham bor. Metan qo'yilgan 2015 toza 1.6 motorli o'rtoqlar. Mana patraniklar. Voy, serichadi. Buni tom eshiklar, xullas shu tom bilan yon aylanasiga shunka qilingan ekan, shunka bo'lgan ekan. Shunka tayyor. O'lik chixolga keladigan bo'lsak, chixol qo'yilgan, to'liq zavodskoyi. Probegimiz 190 000 probeg bo'libdi hozircha. Yaxshi, magnitofoni bor, skorichay qo'yilgan. Tak. Balonlar yaxshi bo'ladi, bitta mana balonlar. Ular yangi jentrani berigan balonlar. 100 talik temir metan. Mana. Biroz kelar joyda. Xo'p. Nech pul ekan dedingiz aka pulini? Pulini 6.5 dan tushib beramiz. 6.5 ming kami bor-a? Ha. 6.5 ming mahsuloti kami bor, tushib berar ekanmiz. Variant barter bormi-ki? Yaxshi mashinaga bor. Barter qilaversa variantchi? Yo'q, naqqa sotamiz. Faqat naqd pulga variant variant yo'q, barter bor yaxshi mashina bo'lsa. Yaxshi mashina. Generalni davendasi beraverasiz? Ha, keyin beramiz. Generalni davendasi beriladi. Qanchaga beramiz aka? Endi bo'lay degan narx. Telefon qilsam beraveramiz. Kelishaveramiz. Nomeringizni aytaveramiz. Holiga qarab, bo'lmaydisi. Bo'ldi. 90 90li 535 535 77 71. 77 71 ha? Bo'ldi. Nexi 2014 yilda ishlab chiqarilgan. Mana o'rtoqlar 2014 oxiri. Lyuks konditsioner, xullas konditsioner ham, gidravlikasi ham, amortizatsiyasi bor. Metan qo'yilgan ekan, ha? Ha, metani undari, metan. Temir. Mana padraniklar, padraniklar ham joyida. Bunimizni, ha? Bunimizni kraskasi mana shu eshiklarda, tashida ozgina ekanidan kraskasi bor ekan. Shittami aka? Ha, ha, mana shittami, moldingdan pastda. Moldingdan pastda ikkovida kraskasi bor ekan, xullas ikkita eshik. Polik chixoli bo'lgan, ikkovi ham polik ham chixoli ham bor. Audio sistema xullas magnitofon o'ziniki. Probegimiz 268 000 probeg bo'libdi. Hozircha bosib o'tgan yo'li elektronik oynalar, ko'targichlar. Yaxshi. Balonlarning holatini ko'rsatadi mana balonlari. Yangi ekan balonlar o'rtoqlar. Temir metan, yustali zavaskalari bor. Bro 6 motorda. Endi hozir narxini so'rab ko'ramiz. Aka nechi pul puli? 5.5 mingdan tushib beramiz, ha? 5.5 mingdan mahsuloti kami bor, tushib berar ekanmiz. Nimachi? Bo'lib berish variant. Bunaqasi yo'qmi? Matiz yili yangi bo'lsa, barter qilaverasiz. Yili yangi matizga barteri bor. Oq yoki maloshli. Nimachi? 20 mingdan. Generalni beraverasizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Beraverasiz, ha, muammo yo'q, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Nomeringizni aytvoring, nechili? 90 li. 585. 685. 64 56. Nexi 2 ni mana Sons Tramilordan so'ragan obunachilarimizga, ular bizni Qirg'izistonda ham ko'rsatilgan Tobaxta akamiz bor, Sons Tramilor so'ragan, o'sha akamizni mana Sons Tramilorni bir boshdan ko'rsatib o'tay. Sons Tramilor gidravlikali bez konditsioner. Mana padraniklari, padraniklari endi mana yorug' joylari yo'q. Metan qo'yilgan, gazi bor ekan. Yili 2009, kraskasi? Kraskasi qanotda bor. Qanotda o'zida kraskasi bor. Olgan joylarda yo'q. Putchayda petnosi. Qayerda? Ha, biz bilinyapti. Mana mana shuncha joyida petnosi bor ekan. Balonlar. Balonlar yaxshi. Poliga chixoli ikkovi ham bo'lgan. Polik chixol xullas bor. Mana probegimiz 199 000 200 000 bo'lib qolyapti ekan. Sekin-sekin mana 199 000 yuribdi. Richak. Richak qo'yilgan ekan, endi katta yuvanikidan ekan-da. Yaxshi. Xo'p.
Endi mana temir metani 100 tali. Orqalari shunga bo'lgan ekan, zapaskasi bor ekan-a. Zapaskasi bilan bo'ldi. Yo, diskasi yo'qmi uni? Bo'ldi, xo'p. Nech pul pul aka buni endi? Nech pul deyapsiz? 5200 dan tushib beramiz. 5200 kami bor-a? Variant batter qilmaysizmi bo'ldi? Batter bo'lsa qilaveramiz. Batter bo'lsa qilaveramiz. Variant imkoniyati yo'q. Davenisi general. Dokument bo'laveradi. General davenis bo'ladi. Bunday qaramay, unda qaramay. Bo'laveradi. Mashina qattiq ko'zi bu? Qo'qon. Qo'qonning mashinasi. Xo'p, mana 5200 dan tushib berar ekanmiz. Faqat naqdga varianti yo'q ekan. Lekin barterda imkoniyati bor ekan. Aka, nomeringiz nechchilik? 99. 99-lik? 993. 3176. Nechinchi yilda emas? 2016. O'rtalar Damas so'raganlarga 2016-yilda ishlab chiqarilgan, qaymoq rang svetda. Kraskasi toza. Toza. Kraska umuman yo'q ekan. Toza ekan. Mana ballonlarning holati 100 ming probek bo'pti. Hozircha bosib o'tgan chuqur poliga ikkovi ham bor. Chuqur ham poliga ham. Xullas, ikkovsi ham bor. Salonni ham bir ko'rsatib qo'yaylik mana. Salonlar. Probegimiz 105 000. 105 000 bo'pti probeg. Audio sistema, magnitofoni bor. Tomlar zavati ko'y. Mana. Bo'z karobka tinchmi? Evet. Bo'z karobkada ovoz yo'q, a? Yo'q. Bo'z karobkada ovoz yo'q. Temir metan mana, metani. Yaxshi taglari ham uni. Normalni. Kraska yo'q, toza. Bo'z karobkada ovoz yo'q. Puli qancha? 6800 deb tushib beraman. 6800 kami bor. Xullas, tushib beramiz ekan. Variant barter qilmaysizmi bo'ldi? Yo'q. Faqat naqdga. Naqd pulga sotiladi. Variant barterda imkoniyati yo'q ekan. Nimachi? Dokument qayerda bu yerda? Dokument chetda bitadi. Dokumentlar bitib turadi chetda. Dokumentlar chetda bitar ekan. Faqat naqd pulga variant barterimiz yo'q ekan lekin. Nech pulga bermadingiz aka buni? Naqd qilishdimi? Hali endi vaqtli yo'q. Ha, endi hali naqd chiqqan yo'q-a? Endi bo'ldi. Telefon nomerini aytib olasizmi? Nechlik? 33 lik. 089 2323. Bo'ldi. Bu tanasimiz xullas o'rtalar 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskalar bormi-ki yo'qmi? Petnochalar bor. Qat-qatida bor. Petno. Orqa kapotda bitta petnocha. Orqa kapotda, keyin yonlarda ham bormi? Ha, bu yerda. Xullas strashniy kraska yo'q, petnolar bor 2-3 ta, shunaqami? Tikda petnolari bor ekan o'rtalar. Strashniy, lekin kraskasi yo'q. Ballonlari yaxshi. Chuqur poliga kelsak, chuqur poliga bo'lgan ikkovi ham. Ashkalar ham bo'lgan mana. Keyin probegimiz 700 8 ming bo'ldi. Hozir probeg 708 ming bo'lgan ekan. Tomlar. Ashka. Mana salonning ichi. Xo'p. Mos qanaqa ekan? Moslatda. Mosda ovoz yo'q-a? Motorda. Ha, mos karobka motor, xullas ovoz yo'q. Ha? Temir metan. Mos karobkada ovoz yo'q. 90 talik temir metani bor ekan. Bo'ldi. Nech pul deyapsiz aka pulini? 5200 dan tushib beraveramiz. 5200 kami bor. Variantga berasizmi? Naqdga. Naqdga kelishib beraverasiz. Variant yo'q. Generalni davenizga beraverasizmi? Beraveraman, o'zim nomimda. Mashina o'zingizning nomingizda generalni davenizga beraverasiz, ha? Bo'ldi, o'zlarining nomlari deb mashina ekan. Generalni davenizga beraverar ekanmiz. Xo'p, batareya qilmaysizmi mashinaga? Faqat dehqonlar endi pul zarurda hozir. Pul. Bo'ldi, bo'ldi. Telefon nomeringizni aytib olaylik, nechchi deymiz? 91-lik. 91-lik. 668. 668. 73-78. 73-78. Beshdan jinni tushib berasizmi? Tushamiz. Kelishamiz, bo'ldi. O'rtalar mana shu raqamlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar, mana o'zlarining nomlaridagi qattiq edi aka mashina? 6 taraqli mashinasi. Xo'p. Damasimiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Yana bitta Damas so'ragan obunachilarimizga Zolotoy nomer deydilar. Xo'p, xullas 606 nomerda. Balonlarning holati yaxshi. Poli chuqur. Poli bor, chuqur yo'q. Zavodskiy chuqur. 94 ming probeg bo'pti, hozircha bosib o'tgan yo'li. Shunga bo'lgan polni tomigacha? Tom? Pol eshiklar. Pol eshiklar, xullas pol shunga bo'lgan. Tabiiydan ichigacha izolyatsiya. Ha, bo'ldi. Mana bu joyda vayting ko'rinib turibdi. Yaxshi.
Ha, bo'ldi mana shu joylari ham ular sumka bo'lgan ekan. Yaxshi. Temir metan. Mana. Kraskasi qatida bor ekan endi. Kraska bormi ekan bunda aka? Kraskasi? Kraska bir qarich petnosi bor. Qatida. Bagajda petnosi bor-a? Orqa bagajda bir qarichgina petnosi bor ekan. Qolgan joylari toza. Mos karobka tinch. Tinch, yaxshi, zo'r. Motor yaxshi. Bo'ldi. Asosiysi mosda endi Damas'da ko'p suriladi degan narsa, mos asosiysi mos tinch ekan. Bitta petnos bor. Zo'r ekan mos ishlashdi. Bo'ldi. 94 ming, ha, shunaqa ko'rdim-a? 94 ming probek bo'libdi. Nech pul deyapsiz buni? Buni 7 mingdan o'tib beramiz endi. 7 ming kami bor. Diska balon 13 mi? 13. 13 diska balon. 7 mingdan o'tib berar ekanmiz. Generalda menas beraverasizmi nomeriga? Beraveramiz, nomerda yozda yechib olamiz. Yozda yechib olasiz. Ungacha aytib turishaveradi-a? Bemalol menga yechib bo'ldi. Yozda yechib olinar ekan faqat. Bo'ldi. Telefon nomeringizni aytib o'ring, nechchilik? 91-li. 91-li? 677. 677. 0407. 0407. Variant barter qilmaysizlarmi? Yo'q, yo'q. Barter bor-u, variant yo'q. Buni ham. Nechinchi yil bunisi? Bu 2012-yil. 12-yil ishlab chiqarilgan qayma rang svetdagi Damas'imiz. Yaxshi. Xo'p. Mana balonlarning holati normalni. Kraska qanaqa bunda? Bunda bordir 20% bor. 20% kraskasi bor. Poli qilingan chixol savat chiqdi. Naringa ham shunaqa edi. 180 ming bo'libdi probegi. 2 barobar naringa nisbatan. Hop. 180 ming yuribdi. Chixoli bormi uyda aka? Chixolni beraverasizmi? Yo'qmi, o'zi shunaqami? Bo'ldi. To'rtta baloni yaxshi holat to'rtalar, temir metan. Mana. Mos qanaqa bunda mos? Mos karobkalar tinch aka bunda ham. Mos karobka tinch a? Ustoy ko'rsatib olaveradi bemalol. Mashina ozgina yog' yeyapti, ko'l savat qolish kerak. Kalsa qilish kerak, motor a? Agarda keyingi masalan bir haftaning ichida o'zimiz qilib qo'yamiz, hali ulgurmaydi. Ha, o'zingizga aytib o'tamiz. Ha, agar mobodo nima qilib qo'ysangiz ham o'zim qildirib olaveraman desa, undan arzonroq kelish puldan tushib beraveradi. Bo'lmasa o'zingiz ham qildirib beraverasiz, to'g'rimi? Xo'p, endi kasa qilish o'rtalar shuni galopkani ko'tarishadi. Shatlni bo'shatilib pastdan, paddonni ochiladi, shatlni bo'shatilib, tepaga chiqib shuni kasani qo'yib qo'ysa, bo'lsin, motor joyida turaveradi. 50 dollarga bormaydi ekan, sotib. Ha, bo'ldi. Xo'p. Buni pulini nechib? Buni 4700 ga beramiz. 4700 ga beramiz. Undan kami yo'q. Yo'q, yo'q. Motor kasani o'zi qilib oladigan bo'lsa, o'zi qilib oladi. 4700 ga berasiz. Bo'lmasa, agar kasa qilib beradigan bo'lsa, 50 qo'shiladimi? Yuzam qo'shilib qoladi. Ha, bo'ldi, xo'p. Telefon nomeri nechchi dedingiz? 91-li. 91-li. 677. 677. 0407. 0407 raqamiga chiqarasizlar. Generalni beriladimi unga? Buni afamlining. Ha, faqat afamlining bo'ladi. Generalda bunisi yo'q. Xo'p. Bater qilaverasiz. Bater bor. Bor. Xo'p. Bu nechchi ekan bu yil? 15. 2015-yil. Sakadiskida. Kraskasi. Kraskasi bor 20% bilan, atrofida petnosi. Petnolarmi yo detalda? Monda bor. Kapalaydi? Ha. Arka kanatida relisdan pastida bor. Bor relisdan pastda? Nari tomonda. Ha, mana. Biz bu relisdan pastda kraskasi bor shu qanotda. Keyin yana petno bormi? Bo'ldi. Bo'ldi? Mana balonlari, o'rtalar. Balonlar shapalonsizlar qo'yib. Xo'p. Polik bor ekan bunda ham chixol zavatsiz ko'yi. 2015-yilda ishlab chiqarilgan 165 ming probek bo'libdi, audio sistemasi bor. Bar qo'yilgan ekan, pioner kolonkalar. Mana tomlari ashib ketgan ekan. Yaxshi. Salonni ichini ham bir ko'rsatib qo'yaylik mana. Sedanlar normal sedanlar. 20% ga yaqin petno, u nasi kraskasi bor o'rtoqlar. Petnolari bilan bo'lib 20% ga yaqin bo'lyapti. 15-yil mos qanaqa mosi? Mos karobkalar tinch aka. Mos karobkalar yaxshi. Pulichi. Puli 5300 ga beramiz. 5300 ga beramiz. Nimasi yo'qmi buni motorda rasxoti? Yo'q, hamma yo'q. Buni rasxoti yo'q-a buni? Buni rasxoti yo'q. Buni rasxoti yo'q. Buni 5000 qanchaga dedingiz? 300 ga. 5300 ga beramiz. Yo'q, endi tushamizmi? Yo'q, 5300 bo'lish. Bo'lishini aytayapman videolik uchun. Aha. Bo'ldi, bo'li degan narxi 5300 ekan. Undan kami yo'q ekan. Endi bu yog'ini gaplashib ko'raverasizlar. Davernas generalni? Davernas ham berilaveradi. Yo'q, bu generalni. Qarshi. Qarshiniki. Afalmina qilinaveradi, xullas. Agar o'zimizning nomerdan olaman desangiz, afalmina bo'laveradi. Hop. Variant yo'q, a? Yo'q, variant yo'q, barter bor. Barter qilaveramiz. Damas'ga. Yo'q, bo'yiga. Bo'y mashinaga barter. Bo'ldi. 91-li dedingiz-a nomerda?
677 677 0407 0407 ga aloqaga chiqib olasizlar.